Şu Kabatullohda içinde nima borligini topsanglar, ichidagi narsani sizlarga sovg'a qilamiz. Men sizlarga 3 ta variant aytaman. Bittadan tanlaysizlar. Ko'ramiz, kimniki to'g'ri chiqib qolsa, shuni sovg'a qilamiz. Buni ochdan oldim, bitta narsa fikrlarni bilish maqsadida bitta savol bermoqchiman. Kimni ko'proq yaxshi ko'rasiz? Onamni. Onangizni. Siz kimni ko'proq yaxshi ko'rasiz? Ota-onamni. Ota-onangiz siz? Ota-onamni va Allohni. Ota-onangiz va Allohni. Yoki Allohdan keyin ota-onangizmi? Birinchi Allohdan keyin ota-onam. Siz? Allohni, Rasulullohni keyin ota-onam. Mashallah, juda ham to'g'ri javob berdingiz. Birinchi o'rinda Alloh taolani yaxshi ko'ramiz, keyin Muhammad sallallohu alayhi vasallam, keyin ota-onamizni. Demak, mana shuning ichida Qur'on kitob bor, haj kitobi bor, tasbih bor yoki mushkambar bor. Nima bor ichida? Nima deb o'ylaysizlar? Haj kitobi. Demak, sizga haj kitobi. Siz? Mushkambar bo'lsa kerak. Siz mushkambar deysiz. Tasbih bo'ladi. Tasbih? Qur'on. Qur'on kitobi bor. Elektronik tasbih bor edi. Siz to'g'ri javob topdingiz. Mana shu sizga sovg'a. Mana shuning uchun katta rahmat. Salomat bo'linglar.